Do'stlar, e'lon, bu videoni avvalgi qismini tomosha qilishingiz kerak, aks holda nima bo'layotganini tushunmay qolishingiz mumkin. Ogohlantirib o'tdim, endi esa ketdik. Ana endi tamomman, do'stlar, kimdir keldi, chin ursin. Kim bu? Bu men, qo'shni, eshikni och. Nima? Kameraga tushgan odam oq edi, bu esa qora. Ha, men qoraman. Mayli, nima ishing bor menda? Xullas, men ham ko'rdim seni uyingga kirib chiqqanini. Nima, qayerdan? Men seni uying yonida turaman. Men hattoki anavi birinchi odam o'ldirganini ham ko'rganman. Yo'q, e. Ha, o'yinchini orqasidan kelib boshiga pichoqni suqib qo'ydi. Nimaga politsiyaga aytmading? Nima, menga ishonishadi deb o'ylaysanmi? Men qishloqning o'rtasidagi negr bo'lsam, politsiya esa yomon ko'radi, eshikni yop, hech bo'lmasa. Ha. Xullas, shunaqa gaplar. Demak, nima qilamiz unda? Menda bir g'oya bor, faqat ertalabgacha kutish kerak. Men unga tuzoq qo'ydim. Tuzoq? Ha, u meni tutishga urinadi, lekin uni politsiya tutib oladi. Так, стоп. Sen menga yordam berasan, xullas. Ha. Okey, keyinchi? Keyin esa politsiyaga topshiramiz. Ha, mayli, menda kamera bor. Yaxshi, запись lari kerak bo'ladi. Hoy, sen qayoqqa? Men o'zim aytaman. Sen shu yerda kut. Xo'p, bo'ldi, eshikni qulflaymiz. Bilasizlarmi, do'stlar, ich-ichimdan hech narsani tushunmadim. Nimalar xohlayapti bu negr? Mendan nima istaydi? Rejasini ham aytmadi. Qanaqadir politsiyaga tuzoqqa tushirish, ham mayli, ertaga ko'ramiz. Muncha qo'rqqanim yo'q. Hammaga xayrli tong va do'stlar, men kechasi bilan uxlay olmay chiqdim, chunki yonginamda mana bular yuribdi. Men nima ham qilardim? Soat necha bo'ldi? Oh, chin ursin. Mer xabar yozibdi. Так. Nima? Do'stlar, bu g'alati, lekin bug'doylarni terib kel, lekin qaytib ekma debdi. O'rniga boshqa narsa ekarmikinmiz? Qiziq, do'stlar. Mer nimaga bunday qilgan bo'lishi mumkin ekan? Qiziq. Demak, unda qandaydir g'oya bor yoki boshqa narsa ekanmiz rostdan. Ha, mayli, hozir ko'ramiz. Ungacha esa, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, chunki bu juda ham muhim, buni hamma biladi. Kanalga obuna bo'lmasangiz bo'lmaydi. 1000 ta obunachiga juda ham oz qoldi va yaqin orada umid qilamanki, bu sanaga yetamiz. Janob mer, kirishga mumkinmi? Ha, assalomu alaykum. Va alaykum. O, kartoshka ekirkanmizda. Ha, topding. Mayli, monitormi? Ha. Kamera o'rnatingmi? Ha, chunki anavi qotil yuribdi-ku. Ha, to'g'ri qilibsan. Xavfsizlik uchun kerak butun qishloqqa. To'g'ri, lekin hammani ham puli yo'q. Bu gaping ham to'g'ri. Mayli, o'zingni ehtiyot qil-da. Xo'p. Bo'pti, ek, keyin qolgan kartoshkalarni olib kel menga. Aha, o'zimga qolsa bo'lardi. Ha, mayli, qola qolsin. Katta rahmat, janob mer. Men esa ketdim. Aha, eshigini yaxshilab qil. Xo'p. Oh, do'stlar, oh, житель. Житель, salom. Salom. Politsiya kelmas ekanmi qishlog'imizga boshqa? Kelishadi albatta, lekin bilmadim qachon. Ha, mana bu yerda bo'lganda qotillik, hamma narsani tozalab ketishibdi. Ha, lekin men ko'chib ketmoqchiman. To'g'ri aytasan, men ham ko'chib ketgan bo'lardim, lekin boshqa ilojim yo'q. Qishloqning tinchligi juda ham buzilib ketdi. To'g'risini aytsam, men ham shu fikrdaman. Bo'pti, men ketdim. Aha. Eh, do'stlar, qishlog'imizga ko'z tegdi. Mana o'zi. Tushunmadim, qo'shni, nima bo'lyapti? Sen nega kamera qo'yding bu yoqqa? Ha, to'g'ri, siz kamera qo'yibsiz. Ha, lekin bu xavfsizlik uchun uyingni kamera ostida deyishadi. Mana to'g'ri aytyapti qo'shningiz. Yo'q, men xohlamayman. Olib tashla kamerangni, yo'qot. Xo'p. Aytganini qilganingiz ma'qul. Bu rostdan ham noqonuniy ish. Ha, mayli, men uni o'zicha aytgandim. Unga ham, menga ham помощь bo'lardi. Ha, lekin olib tashlangda. Xo'p. Junursin, nimaga, do'stlar, ertalabdan hamma jahldor, hamma asabiy, o'zini foydasiga axir. Agar o'g'ri yoki qotil bo'lsa, shunchaki kamera nazorati ostida ekan, bu ichkarisida ham bo'lsa kerak deb ketib qoladi. Hozir esa buni olib tashlashim kerak. Ha, mayli. Endi buni o'rniga qo'yish qiyin bo'ladi. Pastga tushmadi-ku blok. Junursin. Qani, oppa, bo'yim yetmadi. Qiziq, qo'shnim qachon chiqarkin-a? Tezroq rejasini amalga oshirsak bo'lardi, chunki borgan sari vahima ko'tarilib boryapti qishloqda. Boya o'zingiz eshitdingiz, u ketib qolmoqchi qishloqliklardan biri. Ha, mayli, так bo'ldi. Lekin biz ketmaymiz, do'stlar, chunki bu bizni qishlog'imiz, undan tashqari bizda avtomat bor. Ha, bu haqida hamma ham bilmaydi, lekin avvalgi videoda ko'rgan bo'lishingiz kerak. Mana bunday. Opa, do'stlar, buni qaranglar, qanchalik ideal tushdi. Bu bizga yoqadi, menga ayniqsa. Qani endi buni olib tashlaymiz va bo'ldi, do'stlar, bu yerdan ketsak bo'ladi. Yana uyqum kelyapti, chunki uxlaganim yo'q hali. Kartoshka ekish kerak. Mayli, mana bu kamerani endi qayoqqa qo'yamiz? Ha, kelinglar, mana bu yerga qo'yaman o'zimni uyimni ayvonchasini yoniga. Так, qani ko'raylikchi. Ha, yo'q, bu fake kamera, bu ishdan chiqib bo'lgan. Buni esa, oha, do'stlar, ishlayapti. Mana qo'shnim ham ko'rinyapti. Ana u jahldor qo'shnim ham, negrni uyi ham, hattoki meniki ham. Mana bu boshqa gap, do'stlar. Hammasi ko'rinadi, hammasi yaxshi. Albatta, ana u qotil chiqib kelgan joy ko'rmayapti, lekin mayli. Xo'sh, qani endi ikkinchi kamerani o'rnini bo'shatib o'laymiz. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ldi. Endi esa uyga kirishimiz mumkin. Sekin, do'stlar, gaplarimizni baland aytmasligimiz kerak, chunki keraksiz odamlar eshitib qolishi mumkin. Bu esa bizga kerak emas, bilib turganingizdek. Bo'ldi, endi hozir kartoshkalarni ekamiz yoki o'zimga boshqa ish topsamkin-a? Chunki bilmadim, kartoshka ekish albatta Albatta yaxshi, lekin zerikarli har safar bitta ishni qilaverish. Bilishimcha, bu yerda o'rmonchi yigit ham yashaydi, qayerdadir Mark ismi, lekin ishonchim komil emas. Ish qiziqmi, yo'qmi o'rmonchilikda? Hoy, qo'shni, qayoqqa g'oyib bo'ldi? Gitarasi bor ekan, qoyil, qoyil. Narsalari qani? Tushunmadim. Qayoqqa g'oyib bo'ldi ekan? Mana shu yerda yashayman degan edi axir. Qiziq, qiziq, yoki uni tutib olganmikin? Tuzoq qo'ymoqchi edi axir. Chin ursin. Tushamizmi, do'stlar, nima deysizlar anavi pastlikka? Ha, uyni orqasiga tushishga to'g'ri keladi shekilli. Men bu ishni albatta qilishni istamayapman, lekin boshqa ilojimiz yo'qqa o'xshayapti. Oh, ё-моё, ha mayli, nima bo'lsa bo'ldi, chunki o'ldirib qo'yishi mumkin ham yoki allaqachon o'ldirib bo'lgan, lekin narsalar nimaga yo'qolibdi? Hayronman, hayronman. Mayli, кирка ni oldik, avtomatni oldik, endi pastga tushishimiz mumkin. Hamma kerakli narsalar bor, ehtiyot bo'lish kerak, hech kim qaramayaptimi? Так, anavi qishloqlik boshqa joyga qarayapti. Ajoyib, bizni e'tibordan chetda qoldirishgan. Bu yaxshi, chunki pastga tushishimiz mumkin bo'ladi hozir. Bu yerda blok boshqacha ekan. Nahotki fake blok bo'lsa? Qani, do'stlar, hozir? Ha, rostdan ham, rostdan ham. Chunki mana buni ichiga kirsa bo'ladigan fake, ya'ni haqiqiy bo'lmagan bloklar mana shunaqangi oqroq bo'ladi. Qaranglar. Bu yana kim bo'ldi? Ha, nimadir haqida gaplashyapti. Tushunursin. Так. Mana, do'stlar, ana o'sha odam. Bu esa негр. Ha, негр. Ё-моё, do'stlar, qutqarishimiz kerak uni nima qilib bo'lsa ham. Ё-моё, qani chiqaylik. Yaxshi, lekin qanaqasiga qutqarishim mumkin? Eshikni ocholmayman. Eshitdinglarmi? Qanaqasiga eshitishim mumkin? U yerda hattoki ovoz ham yo'q edi. Ovozni ham chiqarmayapti eshik. Men esa o'tolmasligim aniq, balki ochishim mumkin emasdir u eshikni. Xo'sh, o'ylash kerak, o'ylash kerak. Menimcha, bugun ham u uyimga kelishga harakat qiladi, ya'ni boyagi odam, chunki o'tgan tunda uyimga kirmoqchi bo'ldimi, bu safar ham kirishga harakat qiladi. Biz esa biror yerda yashirinib olamiz tashlandiq uyda. Xo'sh, qani ketdik bu yerdan, do'stlar. Bilaman qayoqqa borishni. Xo'sh, kamerani esa boshqa joyga qo'yishimiz kerak, chunki bu yerdan albatta yaxshi ko'rinadi, ammo bizga aynan chiqib keladigan joy kerak. Mana bu yerga qo'ysak bo'larmikan? Yo'q. Barglar to'sib qo'yadi va mana ulandi. Ajoyib. Endi esa yana nimani olamiz? Bu yerdan monitor, ha, monitorni oldik. Dinamit va зажигалка ham ortiqchalik qilmaydi. Ulaymiz. O, ye, do'stlar, hammasi ulandi. Endi bu yerdan astagina ketishimiz mumkin. Mana bu yerda, do'stlar, panoh topamiz. Mana shu yerda yashirinamiz. Qani? Yaxshi, chunki bu bo'm-bo'sh, bemalol yashirinishimiz mumkin. Hech kim bizni qidirmaydi va tomda juda ham qulay joy bor. Mana shu yerda o'zimiz anavi manyakdan yashirinib o'tirishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshi, bitta yashikni mana bu yerga qo'yamiz, chunki ustiga kompyuterni, aniqrog'i noutbukni qo'ymoq. Nimaga ulanmayapti? Tushunmadim. Nimagadir ulanmay qoldi, buni qaranglar. Ё-моё, boshqatdan hammasini ulab kelishimga to'g'ri keladi. Eshiklarni ham yopib qo'yishim kerak. Ha, do'stlar, hozir boramanda boshqatdan ulab eshiklarni yopaman. Ungacha esa kamerani o'chirib turaman. Kech bo'lganda ko'rishamiz. Do'stlar, xullas, kech bo'ldi va hozir menga xabar keldi, u yerda kimdir yuribdi. Videoni ko'rsatib o'tirmayman, chunki tezroq borishimiz kerak. Chunki boyagi odam u yerdan chiqib ketdi. Так, mana shundan boramiz va o'zimizni qutqarishimiz kerak. Bu yerdan odamlar ko'rib qolishi mumkin. Bu yerdan ham, ё-моё, chiqishni iloji yo'q. Ha, mayli, shu yerdan ketsammikan? Jin ursin. Men bu yerni yopib qo'ygandim, do'stlar. Boya kameralarni qayta ulashga borganda eshiklarni yopgandim, tushunmayapman. Ha, mayli, mana bu yerdan chiqib qolaylik. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Так, endi esa o'zimizni uy tarafga boramiz. Xo'sh, bu yerda hech kim yo'q degan umiddaman. Xo'sh. Ha, do'stlar, так. Bu yerni ochishimiz kerak. Bo'ldi. Qani endi ekib qo'yamiz. Ha, do'stlar, vaqt yo'qotyapmiz, lekin nima qilardim axir, ich-ichimdan fermer bo'lsam. Ha, do'stlar, mana ochib ketgan. Jin ursin, men yopib qo'ygandim. Okey, qani pastga tushaylikchi. Xo'sh. Так, qani, qani, qani. Ana, eshik ochiq ekan-ku. Ha, keldingmi? Ha, seni qutqarishga keldim. Ha, men seni eshikni orqasidan ko'rgandim. Bu kim? Bilmasam, Jin ursin, nima qilamiz endi? Meni qutqar. Ha, hozir menda кирка bor. Давай, qutqar, u kelib qolishi mumkin. Nimaga ketdi o'zi? Yana bitta qishloqlikni olib kelishga. Yana bitta nima uchun? Bilmasam kerak ekan. O'zi kim u? Yo'q, qamoqdan qochgan odam. Qamoqdan qochgan odam? Ha, Ha, mayli, ketdik orqamdan. Давай. Xo'sh, bo'ldi. Qani edi? Mana булыжник. Hozir narsalarni olay. Aha. Ha, do'stlar, demak, narsalarni ham qo'shnimiznikini olib ketgan ekanda. Tushunarli. Yana boyagi житель ham turibdi quduqning yonida. Umid qilamanki, manyak olib ketib qolmaydi. Boryapman, yiqilib tushdim. Ha, okey. Do'stlar, так, qani endi ichkariga kirishimiz kerak. Mana shu tarafdagi deraza ochiq edi. Ha, bo'ldi. Так, nimaga? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketdik, do'stlar. Endi esa sizlarga videoni ko'rsatishim mumkin, chunki негр ni ismini ham so'raganim yo'q, lekin uni qutqarib oldik va bu yoqqa hozir ko'rsataman. Xo'sh, do'stlar, videolarni hammasini qaytardim. Ma, telefonni ol va hoziroq unga qo'ng'iroq qil. Kimga? Politsiyaga. Ha. Xo'sh, qani, qani, qani. Endi sizlarga videolarni ko'rsatishim mumkin. Mana, do'stlar, birinchi video, mana shundan ko'rdim. U mana uyimizdan chiqyapti. Buni qaranglar, shunchaki. Ana o'sha chuqur joydan chiqdi. Так, mana, do'stlar, uyni ichiga kiryapti va mana meni topolmadi, topolmadi. Hozir esa chiqadi, mana chiqdi. Yaxshi, yaxshi va endi yana qayoqqadir ketyapti. Ko'rdinglarmi? U juda ham qabih, yomon odam.